Sizga xudo xohlasa ruxsat bersangiz, xudo xohlasa biz o'zimiz qurayotgan uylardan bitta 2 xonali uy sovg'a qilmoqchiman. Assalomu alaykum. Olajon, yaxshimisiz? Tanidingizmi? Men ismim Marat. Instagramda gaplashgan edik. Yodingizda bo'lsa. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mazangiz yo'q, anaqada ko'rdim, videoda mazangiz yo'q ekan. Sog'lig'ingiz nima bo'lgan? Sog'lig'ingiz yaxshi emasmi? Davleniyangizmi? Oldindan davleningiz bormi? Davleniya lekin juda ham opasniy, chunki meni oyimda ham davleniyalari borda. Endi yuqori bo'lganda bildirmaydi-da, tik oyoqda o'tkazib, meni oyimda ham anaqa mikroinsult bo'lib qolgan. Bir taraflari ishlamay qoldi, keyin 3-4 oydan beri hozir biz davolatib fizioterapiya qilyapmiz, lekin hali masalan bunga bo'lgan yo'qda. Bu yuqori davleniya bilan inson ko'rish kerak emas, juda ham xavfli hisoblanadi. Anaqami, o'zingiz yaxshi his qilyapsizmi? Qo'l oyoqlaringiz yaxshi ishlab, anaqami, unaqa uyushib qolmayaptimi? Hozir yaxshimi? Unaqa bijir-bijir qilmayaptimi qo'llaringiz? Chap tarafingiz adashmasam. Ko'p yurmangda, harakat qilish mumkin emas. Agarda mikroinsultni boshlanishi bo'ladi-da bu narsa. Keyin odamning chap tarafidan boshlaydi asosan. Boshlanish alomati bo'ladi-da. Buni tez davolatmasa juda yomon narsa. Buni tushirib yuboramiz, o'ylamang. Sizga kategorически ko'p yurish mumkin emas bu holatda. Sizga постоянный rejim kerak-da, ko'p harakat qilishingiz kerak emas. Demak, sizda tromb bor-da, tromb bo'lsa shunaqa bo'ladi-da. Xo'p, tushundim. Qarang, mayli bu ish qilamiz. Xudo xohlasa boshqa mavzuga o'tib ketdik, lekin sizga xudo xohlasa ruxsat bersangiz, biz o'zimiz qurayotgan uylardan 2 xonali uy sovg'a qilmoqchimiz, xudo xohlasa. Месяц счастья, месяц блага, месяц милости Аллаха. Qolgan narsalarni aytmay turaymi bo'lsa? Kim bilan yashaysiz? Ismingiz kim? Ismingizni ayting xatar. Ismingizni bilmayman. Siz qayerdansiz? Navoiydanmisiz? Tushundim. Ish qilaylik. Kim bilan yashaysiz siz? Ya o'zingiz shuna ma'lumot bering. Kim bilan yashaysiz hozirgi paytda? Kim uni? O'zimiz aktyor qilamizda, uni ismi kim? Bo'ldi, uni o'zimga topshirasiz. O'zi tanishlarimiz bor, rejissyorlarga aytamizda, uni qilib olamiz, aktyor qilib olamiz. Lekin aktyorlikdan unaqa katta daromad qilib bo'lmaydi. Xohlasangiz aktyorlik fikridan qaytarib ham beraman, xohlasangiz gaplashib. Xohlasangiz ana qilamiz, unaqa biznes yo'nalishiga olib, ana qilamiz, tarbiyalab olamiz. Qarang, bitta gap, qarang. Endi men sizga tayyorlab qo'ygan bir nechta surprizlarim bor edi, ularni aytmayman bo'lmasa. Xursand bo'lish mumkin emas deyapsiz. O'shaning uchun bitta ish qilaylik. Sog'liq bo'lmasa, bu uy, joy hammasi bir tiyinda. O'shaning uchun bitta ish qilaylik. Siz Toshkentga kela olasizmi? Mana ertagami, xohlagan paytingiz o'zingizga qulay paytda Toshkentga kelsangiz,
Birinchi o'rinda sizni yaxshi klinikaga joylashtiramiz. Men o'zimni tanish vrachlarim bor, o'zimni oyim davolatadigan joyimiz bor. Aynan kardiologlar yaxshi anaqa bo'yicha davleniya, yurak sosudlar bo'yicha juda kuchli tushunadigan yaxshi vrachlarim bor. O'sha yerga men o'zim joylashtirib, sizni oddiy qilib, xudo xolasa davleniyangizni tushiramiz birinchi o'rinda. Yo'q, abdushi bu mana nima deydi, ro'za Ramazonda niyat qildik. O'sha sizni birinchi o'rinda olib kelib, полный обследование qilib, nima kasalingiz bo'lsa, hammasini davolaymiz birinchi o'rinda. Sizga zo'r surprizcha tayyorlab qo'yganman. Unaqa qimmat narsa emas, lekin sizni juda ham hayratga qoldiradigan narsa bor. Aytmayman nimaligini, lekin Toshkentda sizni kutamiz. Zo'r klinikaga joylashtiramizda, sizni полный davolaymiz, xudo xohlasa. Mayli, xalq ishonishi shart emas. Xudo xohlasa bo'ldi. Uni kelsangiz, xolajon, Toshkentga kelasiz, men o'zim kutib olaman. Umuman hech narsani o'ylamang. Agar daryoda ishlamagan paytingizda, agar oilangizga pul kerak bo'lib, ro'zg'origa anaqa qilsa, unga ham yordam beramiz. Qo'rqmasdan, ya'ni ishga chiqaman deb anaqa qilmang, ishni ko'paytirmangda, ishga chiqmasdan to'g'ri Toshkentga keling. Yo'q, mumkin emas. Kategorически sizga ishlash mumkin emas. Hayot uchun juda xavfli. Narsani o'ylamang. Farzandlaringizga men sizga karta bersangiz, kartangizga pul solib qo'yaman. Zo'r qilib bozorlik qilasizda. Bir haftalik bozorlik qilib berasiz. Bir hafta biz sizni bu yerda davolaymiz. Keyin uyingizga birga boramiz. Siz davolagandan keyin o'zim mashinam bilan sizni uyingizga boramiz. Xo'p. Nimaga uyalasiz? Uyaladim. Yo'q, hammamiz bir oddiy odam, unaqa demang. Xudo xohlasa mehmonga chaqirmaysiz mehmonga. Bo'ldi, bitta osh qilsangiz borib yeb kelyapmiz mashinaga. Sog' bo'ling. Charchamang. Sog' bo'ling.